yaxshi bo'lsa kerak bu ham. Buncha maqtanmayman. Просто tak sizlar bilan bo'lishyapman. Ko'rsatyapman. Lekin rangi juda qizil ekan. Mayli. Qani, biz birinchi nimadan boshlaymiz? Yozinglarchi menga birinchi make-updan nimadan boshlash kerak? Yozinglar, yuzimga nima surtay birinchi? Men olgan narsalarimni aytib turinglar, men surtaman. Rahmat debdilar. Arzimaydi. Xo'p, aytinglar. Tonalka. Tonalka surtaymi birinchi? Xo'p. Maymun tonalka surting. Bo'ldi. Mana bu tonalkamizni olamiz, unda surtamiz birinchi. Nima bilan surtay buni? Spoch bilanmi yo'q qo'l bilan surtgan yaxshimi? Yozinglar. Namlantiring birinchi. Namlantiradigan narsam yo'q-da. Tonalkani oldin ton surtadi. Ton nima u? Menda ton yo'q lekin. Bunaqa bor, qo'shon oldim. Qo'shon bilan shu bor. Qaysi bilan surtay? Spoch. Aha, spoch yordamida. Mana spoch. Spochni oldim. Shumi? Suv bilan yuving spochni. Spoch yuvilgan, toza. Vazelin bormi? Vazelin yo'q, betingizni yuv yaxshilab oldim. Bet yuvilgan, toza, tayyor bo'lganman. Endi sursam bo'ladimi? Spoch. Spoch emas, sponge. Vazelin bormi? Vazelin yo'q. Endi mana shuni yuzimizga surtamiz, a? Bunaqasi ho'l bo'lishi kerak. Ho'l, qatna ho'l topamiz. Nimaga ho'l bo'lmas bo'lmaydi? Hozir mana o'sini ko'raylikchi, bunisi ho'ldir. Xo'p. Mana bu ho'l ekan. Ho'l bilan yaxshilab oldin tozalab olamiz yuzimizni. Keyin nima surtaman? Mana bundanmi? Tonalka Parij. Mana shuni surtaman. Birinchi suv bormi? Mana nam qilingan. Ana, endi nima surtay? Tonalka surtavering. Birinchi qo'lingizga siqib oling. Xo'p, tonalkani birinchi qo'limga siqib olaman. Yetadimi? Nima deysizlar? Shu yetadimi? Yo, bo'lmaydi. Surting tonalkani. Yo, krem ichiga emas. Yo, biling. Bo'ladimi? Yoki yo'qmi? Qo'li ustiga qo'ying. Qo'ydim. Endi yuzimga surtaymi? Qo'l bilan surtaymi, spoch bilanmi? Nima deysizlar? Bo'ldi. Bo'ldi, qo'l. Aha, bo'ldi. Bo'ldimi? To'g'ri surtyapmanmi? Pastlariga ham surtamizmi? Qaranglar. Qalay. Tonalka zo'r ekan, yuzimga qaranglar. Qarga boray.